Aha. Bo'pti. Hop. Qani endi, bismillah. Padaringga la'nat. Hozir bir minut. Jim o'tiring, och qoringa yoqadimi? Nima, senga eringmi? Eshityapman, kelin. Man senga qanaqa kabel qo'y deganim uyga? Замыкание bo'lib portlabdi-ku. Oddiy kabel qo'y. Sifatsizdan qo'ydingmi? Man senga artikul kabellardan qo'ygin degandim. Buni ichidagi simi toza misdan. Har bir metri bor-ku, tekshirilgan. Yozda ham, qishda ham чётко ishlaydi. Замыкание bo'lmaydi, portlamaydi, tokni zo'r o'tkazadi. Agar mana shu kabellardan uyimizga polni o'tkazsak, ishon, butun umr xizmatimizni qiladi. Zo'r ekan. Bo'pti, kayfiyatni buzmaylik. Qornim och qolgan, osh olinglar. Qani, bismillah. Absamad. Bola Absamad, dard Absamad. Ye, ye, jo'ra. Rizqim qo'shilgan ekanda, ha? Ke, ke. Rizqam o'lsin har kuni qo'shilmay. Qani. Boshla. Yo, san boshla, san kattasan. Amma kattaman, ha? Ha. Man boshlashim kerak. Ha. Bitta qo'lim yuvay dosan. O'lib ket, o'lib ketlaring, bo'ptimi, oppa? Yursan. Yozib.